Asosiy maqsadingiz nima shu guruh tashkil etishdan? Bizani mana shu guruhni tashkil etishdan asosiy sabab maqsad o'zi O'zbekiston estradasiga yengillik kiritishdi ham bo'ladi. Muzikalni obrazovaniya deydi, ma'lumot. Muzika sohasida bormi shu? Avvalambor shu savolni berdingiz, meni san'atga olib kirgan avvalambor o'zimni onam bo'ladi. Men o'zim 6 yoshda meni muzikalni qidirishdan shkolaga berishgan. O'sha to'qib men 7 yil muzikalni obrazovaniya oldim. Mana hozir men ko'rgan o'sha sizlarni muzikaligi tushirilgan video tasvirni ko'rdim, konsert nomeringizni. Go'zalina deb aytasiz, u o'tdi so'zlar sal boshqacharoq. Nima ma'no, maqsad nima o'zi? Bu qo'shiq albatta hazil qo'shig'i bo'ladi. Endi hozir Toshkentda shunaqa qizlar bor, tegida mashinasi bo'ladi. Nima desam ular, o'ziga to'q qizlar, ota-onasi bilan birga yashaydi, o'ziga to'q. O'shalarga aytilgan qo'shiq bo'lib, hazil qo'shiq bo'lgan bu aslida. Ko'pchilik guruhlar mana chalishni bilmasdan turib, o'sha instrumentda, o'sha asbobda chalishni bilmasdan turib, guruh tashkil etishadi, to'g'rimi? Sizlarda ham shu hol bormi? Savolingiz chiqib, nima deydi, qo'pol etgan xalturi qilishadi ko'plar, to'g'ri. Biz nima desam ekan, unaqa professional darajada bo'lmasak ham, o'zizaga yarasha qilib chalib qilib bera olamiz, chunki masalan o'qimagan bo'lsam ham shu muzikalnikda, zato men okam meni shu gitarani o'rgatib, menga yoshligimdan shu narsa qiziqtirgan. Keyin Nurbek bilan ham yoshlikdan birga o'rtoq bo'lganimiz uchun ham sababchisi bo'lganmi, bu o'sha o'qib yurgan paytlarda mana qiziqib qolganman shu narsaga, muzika. Bu narsaga kirgan odam qachon qolmas ekan.